assalomu alaykum azizlar aziz do'stlar ukalar uchinchi topshiriqning birinchi varianti 5. sinfda savollarga yetib keldik birinchi savol ifodaning qiymatini toping bizlarda quyidagicha ifoda berilgan bir ming uch yuz ellik bo'lingan qirq besh ayrilgan o'n besh ko'paytirilgan qirq sakkiz plyus yetmish yetti bir ming uch yuz ellikdan birinchi navbatda qirq beshni bo'lib olishimiz kerak bunda nechi bo'ladi albatta 3 hosil bo'ladi va nol 30. o'ttiz bir ming uch yuz ellikni qirq beshga bo'lsak o'ttiz minus o'n ko'paytirilgan 48 ga 77 ni qo'shsak nechchi bo'ladi 125 teng 15 ko'paytirilgan 125 mana buni ko'paytmani ikkinchi holatini ham yozib olsak 3 uch 625 olti deb ham buni takma tak ko'paytirmasdan oddiygina ko'paytirishimiz mumkin bir ming sakkiz yuz yetmish besh endi ikkinchi ifodaga o'tamiz tenglamani yeching tenglamani yeching yetti butun beshdan uch minus y teng besh butun beshdan 2. ana endi ozod xatlarni bir tomonga noma'lum xatlarni bir tomonga o'tkazamiz bu bizga qulay besh butun beshdan ikkini chap tarafga ini o'ng tarafga o'tkazish bu manfiy bo'lib bu, minus bo'lib o'tadi minus besh butun beshdan ikki teng minus y plyus igrik bo'lib o'tadi bularni ayirsam ikki butun birdan besh bo'ladi ya'ni ozod xatlarni butun sonlarni alohida ayirib olaman yettidan beshni ayirsam ikki alohida uch taqsim beshdan ikki taqsim beshni ayersam bir taqsim 5. bu yrik javobimiz keyingi uchinchi masalaga o'tamiz uchinchi masala ikkinchi topshiriqning ikkinchi variantining uchinchi masalasi bilan bir xil shuning uchun o'sha avvalgi videolarga e'tibor berishingizni so'rayman biz birdaniga to'rtinchi masalaga o'tib ketamiz to'rtinchi masala nima deyapti chang'ichi birinchi soatda 10 kilometr chang'ichi birinhi soatda o'n butun sakkiz kilometr masofani bosibdi ikkinchisida ikkinchi soatda to'qqiz butun to'rt kilometr masofani bosibdi uchinchi soatda to'qqiz butun ikki kilometr masofani bosibdi chang'ichi bir soatda o'rtacha necha kilometr yo'l bosgan ya'ni chang'ichining o'rtacha bosgan masofasini toping debdi bunda nima qilamiz uchchalasini qo'shamiz va uchga bo'lamiz to'qqiz butun ikki qo'shilgan to'qqiz qo'shilgan o'n butun sakkiz bo'lingan uch bu nima degani yigirma to'qqiz degani hammasini qo'shib chiqsak va uchga bo'lamiz degani bu esa to'qqiz uchu ikki mana shuncha kilometr masofani bosib o'tgan va oxirgi masalamiz beshinchi masalaga keldik fosil boboning bir qadam uzunligi 60 santimetrga teng hozir boboniki 60 santimetr ekan nabirasining bir qadami bobosining qadamidan 20 santimetr qisqa nabirasiniki esa 20 santimetr qisqa bo'lsa 40 qirq ga teng ekan to'gri to'rtburchak shaklda bog'ning enini bobo 150 qadamda o'tadi Bu bo'yini esa nabirasi 175 qadamda o'tadi bog'ning perimetrini toping agar bog' 150 qadam yursa o'shanaqa oltmish santimetrlikdan a tomon chiqadi nevarasi esa bir yuz yetmish besh qadamdan qirq santimetr qadam qadami bilan yursa uning bo'yi kelib chiqadi endi bularni topib qo'yamiz menimcha metrda topgan qulayroq bog'ning perimetri va yuzini toping debdi keling nol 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 va to'qqiz to'qqiz yuz ekan bog'ning eni eni bo'yini topamiz 0, 0, 0, 0 va 7. to'qqiz yuz va 700 yuz buni 90 metr deb olaylik a teng 90 metr bizga qulayroq bo'ladi b teng yetmish metr ga bo'lsak santimetr metrda kelib chiqadi ana endi bog'ning perimetrini topingded pir metr esa p teng ikki ko'paytirilgan a plus b teng ikki ko'paytirilgan to'qson qo'shilgan yetmish bu esa 2 ko'paytirilgan bir metr teng uch yuz metrdan ana endi S ni topishimiz kerak esimiz nimaga teng S a ko'paytirilgan b ga teng to'qson ko'paytirib yetmish metr kvadrat bu esa toqizet oltmish uchligini bilgan holatda olti ming uch metr kvadrat ekan deb topamiz yuzi s pirmetri b beshinchi sinfning uchinchi topshiriq'ining birinchi variantini ham ishlab chiqdik keyingi variantlarda topshiriqlarda ko'rishguncha deb qolaman xayr salomat bo'ling